Uchqun aka, zo'r lokatsiyadan zo'r ikki xona, 47 kvadrat anavi новостройка topib qo'yganman. Mana bu ko'rsatinglar, Ketchok chorrahasi, bu yog'i Mega Planetga bir остановка. Shunda mana metroni ko'rsat mana. Turkiston metrodan shundoq chiqasizlar. Mana bu yoqqa bir 50 metr, 100 metr kirasizlar. Ikki xona, ikkinchi qavat, 47 kvadrat, g'ishtli новостройка, ikkinchi qavat. Top toza kirib yashaydigan yaxshi narxlarda, ana metrodan so'raganlarga. Hozir ichlarini ko'rsatamiz. Aytganimdek, mana ikkinchi qavat, g'ishtli uy, новостройка, yoshlar kamolatga qurilgan uy. 47 kvadrat, lekin man kirdim, bir 55 kvadratli uyga o'xshaydi. Mana kiruvchilar katta, keng, chinnidek uy. Shundoq kirasizlar, yashayverasizlar yog'iga. Mana eshiklari, mana санузел lari, mana аккуратный, toza. Bu yerda unaqa ko'p ham yashashmagan. Mana oshxonalarni ham ko'rsat. Oshxonalar ham keng, katta. O'zini двухконтурный котёл i bor. Issiq suv, sovuq suvlardan davlatga qarab o'tirmaysizlar. Faqat свет ga, sovuq suvga to'laysizlar. Mana zal. Quyoshga qaragan, yorug'. Endi ani bitta смежный demasanglar, так bu hech narsa emas, ko'nikib ketaverasizlar bunga. Mana bu yog'imiz спальный. Зато yog'ida ham oyna, bu yoqda ham oyna. Quyosh mana ertalabdan tushadigan uy, g'ishtli uy. Отопление hozir o'chiq, lekin uy qaynoq. Mana shunaqa sizlarga qaynoq uylarni ko'rsataman. Narxi 65 ming. Bemalol pastki nomerga telefon qilinglar, yo o'zim, yo bolalarni jo'nataman, kaliti bizada, kelib ko'rsatamiz.